Assalomu alaykum. Ertalab ishga otlanar ekanmiz. Bir kunlik qiladigan ishlarimizni hisob-kitob qilamiz. Yoki ro'zg'orimiz uchun oladigan narsalarimizni ham hisob-kitobini chiqaramiz. Demak, bizning hayotimizning har bir daqiqasi matematika bilan bog'liq. Anglaganingizdek, bugungi suhbatdoshimiz atoqli matematik olim, akademik, O'zbekiston qahramoni Shavkat aka Ayipov. Shavkat aka, xush kelibsiz suhbatimizga. Assalomu alaykum, rahmat. Vaqt ajratganingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Aytingchi, matematik olim bo'lish sizni bolalikdagi orzuingizmidi yoki olimlik yillar davomidagi o'rganishlar, izlanishlar davomida shakllandimi? Rahmat savolingiz uchun. Albatta, yoshligidan odam o'zida qandaydir har xil sohaga qiziqish his qiladi. O'qish paytida har xil demak darslarga. Men o'sha yoshligidan quyi sinflardan shu aniqroq fanlarga qiziqqanman. Ayniqsa birinchi navbatda matematika. Endi albatta maktabdagi matematika, ayniqsa biz o'qigan davrda matematika quyi sinflarda ko'proq hisob-kitob. Lekin keyin bilsam, matematika bu faqatgina hisob-kitob emas ekan. U ko'proq mantiqan fikrlash, har bir narsani isboti bilan berishga bag'ishlangan fan ekan. Endi qiziqishga kelsam, men o'sha 7-8 sinflarda ko'proq aniq fanlarga, fizika, matematika, ximiya fanlariga qiziqqanman. U davrda ham hozirga o'xshagan olimpiadalar bo'lardi, rayon, shahar, respublika olimpiadalari. Shunda shu olimpiadalarga qatnashardim. 9 sinfda rayonda, shaharda olimpiada g'olib chiqib, respublika olimpiadasiga demak yo'llanma olib, esimda 9 sinfda olimpiada Samarqand shahrida bo'lgan. O'shanda bizni o'sha 7-8 sinfda o'qitgan domlamiz Toshkent komandasiga rahbar bo'lib borganlar. Nela Bariyevna Bekbayeva degan ayoldilar. Mana o'shanda men respublika olimpiadasida muvaffaqiyatli qatnashib, yuqori o'rinni egalladim. Bu paytda butun ittifoq olimpiadalari ham bo'lardi. Shu bilan o'sha Novosibirsk shahridan kelgan demak olimlar suhbat qilib bir nechta shu olimpiada qatnashchilarini tanlab olishdi-da yozgi fizika matematika maktabiga taklif qilishdi. O'sha yillarda Novosibirskda endigina mana akademiklar shaharchasi, akademik gradok deyilardi. Akademik Lavrentiyev tashabbusini tashkillangan o'sha yerda fizika matematika bo'yicha yozgi maktablar o'tkazilardi. O'sha yozgi ta'til davrida o'sha bir oyga Novosibirskga borib, yozgi maktabda o'qidik. O'sha yerda o'sha Novosibirsk domlalari, universitet domlalari bizga rahbarlik qilib, o'sha yerda ham xalqaro mashg'ulotlar bo'ldi, olimpiadalar o'tkazildi. Mana o'shanda men matematikani naqadar go'zal fanligiga iqror bo'ldim-da. Chunki matematika faqat kitob emas, balki bosh qotirib o'ylaydigan, mantiqan fikrlaydigan masalalar ko'p bo'lar ekan. Mana shundan keyin men o'sha 9 sinfni bitirganimda uzul kesil men matematik bo'laman degan bir qarorga keldim. Maktabni 10 sinfida shu asosan matematika faniga qo'shimcha urg'u berdim. Lekin men bir narsani aytishim kerakki, men hozir yoshlarni kuzatar ekanman. Masalan, o'zini kelajak mutaxassisligini tanlasa, masalan, matematik bo'laman yoki ximik bo'laman desa, o'sha soha bo'yicha shug'ullanadi, boshqa fanlarga uncha e'tibor bermaydi. Masalan, repetitor degan narsa bor, repetitorga boradi, boshqa qiladi. Men bunga qarshiman. Men o'qiganimda hamma fanlardan yaxshi bilim olish harakat qilganman. Fizikadan ham, ximiyadan ham, biologiyadan ham. Keyin bu narsani bilsam, albatta matematik bo'lsam ham bu narsani bilimli kerak bo'lgan. Chunki matematikaning har soha tadbiqlari bor. Shu tadbiqlardan kelib chiqib, matematika masala kelib chiqadi. Shuning uchun uning uchun o'sha sohalarni ham bilish kerak. Shuning uchun men masalan o'sha 10 sinfni bitirib Toshkent davlat universiteti, hozirgi O'zbekiston milliy universitetini mexanika matematik fakultetiga o'xshatirdim. Albatta bizning oilamizda matematiklar bo'lmagan. Masalan, mana dadamlar matematik bo'lmaganlar, ular ijtimoiy soha bo'yicha, falsafa bo'yicha professorlar, onam mediklar. Lekin dadam ukalari, amakim bizga tez kelib turganlarida har xil boshqotirma savollar berardilar-da.
o'sha deb o'ylaymanmi, balki shularni demak mana qiziqarli boshqa turmalarga ko'proq demak qiziqtirganlarim deyman, shu menga turtki bo'lgan. Shakat aka, suhbatimizda eshitayotgan ota-onalar albatta bizda shu matematika, ya'ni darsliklar, maktab darsliklari haqidagi savollarni ham kutishadi-da, savollarni va ularning javoblarini ham kutishadi. Keling, mana siz ham matematik olim sifatida, ham oddiy bir nabiralarning bobosi sifatida aytingchi, agar sizga shunaqa imkoniyat berilsa, o'sha darsliklarimizga nimalarni kiritgan bo'lardingiz-ku, nimalarni olib tashlagan bo'lardingiz? Birinchidan mana prezidentimiz qarorlari bilan matematika institutimizda maxsus laboratoriya tuzildi. Shu maktab dasturlari, maktab darsliklari bilan shug'ullanadigan laboratoriya. Mana shulardan o'tish kerak. Endi maktab darsliklarida nimani olish kerak, nimani qo'shish kerak, uni men nima deyishim qiyin, chunki maktabda o'zini dasturlari bor. Dasturlarimiz ko'rib berganmiz. Endi eng muhimi o'sha dasturlarga to'g'ri qilib darslik yozish kerak. Endi masalan biz o'qigan paytdagi matematika bilan hozirgi maktabdagi matematikani farqi katta. Biz o'sha boshida asosan shu matematik amallarni o'rganardik. Qo'shish, ko'paytirish, bo'lish, mashaqalarimcha bir necha yil shuna shug'ullanardi-da. Hozir bolalar ko'proq hozir zamonaviy matematikaga o'tishgan. Balki uni ham to'g'ri joyi bordi. Lekin bunda ehtiyot bo'lish kerakki, bolalarni demak qo'rqitib qo'yish kerak emas. Shuning uchun hammasi qadam-qadam bo'lish kerak-da. Lekin iqtidorli bolalarga qanaqadir qo'shimcha vazifalar berish mumkin. Shuning uchun masalan men hozir mamlasini olib tashlash kerak, mamni qo'shish kerak deyishdan uzoqman. Uzumdan dasturlar bor, lekin shularga qat'iy rioya qilib, eng muhimi o'sha mutaxassislardan kelishgan holda demak darslarni yozish kerak. Siz akademik olim sifatida o'z maslahatlaringizni berib o'ting, bolalarda o'sha matematikaga bo'lgan qiziqishni o'sha yillar davomida shakllantirish mumkinmi yoki o'sha xalqimiz tili bilan aytganda matematik bolalar tug'ma iste'dod bo'ladimi? To'g'ri. Hamma ham matematik bo'la olmaydi. Albatta iste'dod bo'lish kerak. Lekin u iste'dodni o'zi bola bilmasligi mumkin. Shuning uchun bizning vazifamiz, domlalarni, ustozlarning vazifasi shu bolalarning ichidan o'shaqalarni tanlab topish. Mana o'zimni domlam rahmatli akademik sarimsoqi bo'lganlar. Ular aytadilarki, mana yoshlarni, masalan, matematika qobiliyatli bolalarni ikki turga ajratish mumkin. Masalan, olmani ikki xili bor. Oq olma bor, semerink olma bor. Oq olma bir pasda pishadi, shirin bo'ladi. Lekin sal o'tib ketsa, uje paxta bo'lib qoladi. A semerinka ya pish qiyin, kuzda uni yeb bo'lmaydi, u bahorgacha turgandan keyin demak maza kiradi. Shunga o'xshash bolalarning qobiliyati ham har xil bo'ladi. Bir xillari masalan bir pasta ilib oladi tez, o'sha olimpiadalarda yaxshilab qatnashadi, g'oliblar bo'lishi mumkin. Lekin keyin universitetga kirib matematik bo'laman deganda u matematikaga qobiliyati uncha to'g'ri kelmay qoladi. Va aksincha maktabda zo'rg'a o'qib, masalan, matematikani keyin universitet kirgandan keyin undan buyuk matematik qilish mumkin. Chunki ularga bir narsa sekin singiydi-da. Sekin singan bilan, lekin ular chuqur fikrlashi biladi. Bir xil tez fikrlaydi, lekin chuqurga kirib ketmaydi. Shuning uchun bu yerda juda ehtiyot bo'lish kerak. Kimdir ya sen hali bilmas ekansan, hali uni bırakib qo'yish kerak emasdi, ko'rish kerak, masala berish kerak, boshqa. Shuning uchun shu narsaga e'tibor berish kerak. Masalan, o'zim bilan birga olimpiada qatnashgan bolalar bor edi, o'sha maktabda o'qiganimizda. Lekin birontasidan masalan zo'r matematik chiqqanini keyin ko'rmadim. Aksincha maktablarda o'rta me'yorni o'qib bitirib, keyin fakultetlarda o'qigandan keyin zo'r matematik bo'lib chiqqanlar ham bor. Shuning uchun bu yerda demak shunday yondashib bo'lish kerak. Bir oddiy maktabda matematika o'qituvchisi bilan suhbatlashganimda shu kishi aytgandi, bolalarni qanday qilib qiziqtirasiz matematika faniga deganimda, o'sha aytaylik
sportga qiziqadigan bola, futbolga qiziqadigan bolani o'sha futbol bilan bog'lab matematikani olib boraman. Yoki aytaylik, mashina sotadigan ustachilikka boradigan bo'lsa, shu bo'yicha hammasi kerak. Mana shunaqangi usullar ham yaxshi foyda beradimi matematikaga qiziqtirishga bolalarni? Yo, albatta, hayotiy masalalarni berish foydali. Chunki bir xil usulda matematika nima kerak bor degan savollarni ham beradi. Nima bu matematika, shu oddiy hisob-kitobmi deyshadi. Bu hisob-kitob emas, chunki hozir hisobda uchun kalkulyator bor, kompyuter bor. Uni hisobda bu yerda muhimi mantiqan fikrlash o'rgatishda. Mana masalan bizning bir professorimiz kitob ham yozgan. Kundalik hayotdagi matematika. Kundalik masalan oddiy hayotdagi jabhalarda ham matematikani qanday ishlatish mumkinligi. Shuning uchun matematikaga qiziqtirish albatta hayotiy misollardan tushuntirish kerak. Qurul masalan teoremani o'rgatib isbotlarni berishdan ko'ra qiziqib olish kerak. O'shanchi masalan matematikani chuqur sohalarda ham ko'p muammolar fizikadan, ximiyadan, biologiyadan kelib chiqqan masalalar bor. Hozir hattoki matematika meditsina ham kirib kelyapti. Shuning uchun albatta hayotiy masalalar bilan izohlab o'tayotgan yaxshi matematik. Siz hayotda yechishga qiynaladigan o'sha matematik masalalar, misollar ham bormi? Endi matematikani o'zi turgan bitgani shu har xil muammolarni yechishga qaratilgan fan. Mana matematikada shunday muammolar borki, masalan, minglik muammolar, millennium problemalar deyiladi. Ularga juda katta mukofotlar ham e'lon qilingan, million dollar har bittasi yechimiga. Shunaqalari ham bor. Endi matematikani har qadamida muammo chiqaveradi. Matematikani muammo hech qachon tugamaydi. Lekin masalan, zamonaviy matematika degan bo'lsangiz, uni har xil yo'nalishlari bor. Masalan, bittasi algebra, bittasi geometriya, bittasi topologiya deymiz, bittasi ihtimollar nazariyasi, diferensial tenglamalar. O'zining hammasini bo'yicha o'zining yo'nalishlari bor. Endi har bittasini o'zining muammolari bor. Mana bir ikkita muammolar borki, uni butun dunyoga mashhur bo'lgan muammolar. Masalan, Poincaré muammolasi bor edi, ishlar bo'lsa, mashhur bo'lib ketdi. Sankt Peterburglik bir olim yechgan bu muammoni, mukofotlar bermoqchi bo'lgan, har xil demak, bahslar bo'lib, u mukofotdan voz kechib yuborgan hollari ham bo'lganda. Shuning uchun bu yerda matematika, har bitta matematik o'zini sohasida o'zi ko'z yetadigan masalani qo'yish kerakda. Sekin-sekin o'shanga borib hal qilish kerak. Shuning uchun mana bekorga haligi falsafa doktori dissertatsiya bo'lmaydi, fan doktori dissertatsiya bo'lmaydi. Mana o'shanda borgan sari murakkabroq masala yechish kerak. Lekin bir xillar borki, masalan, o'sha 10 yillab odamlar hal qilayotgan masalalarni yechsa, u undan ham katta, demak, unga yutuq beradi, unga mukofotlar bor. Masalan, matematika sohasida eng buyuk mukofot, masalan, Nobel mukofoti matematikaga berilmaydi. Lekin Fields medali degan mukofot bor. U har 4 yilda 3-4 ta matematikka beriladi. Va bu mukofot faqat 40 yoshgacha bo'lgan matematikka beriladi. Ya'ni o'sha olgan natijasini 40 yoshgacha olgan bo'lish kerak. Bu degani nima uchun bunday? Chunki bilamizki, matematikada eng nostandart fikrlar, nostandart usullarni yoshlar ixtiro qiladi. Shuning uchun mukofotda ham, demak, yoshning ham chegarasi bor. Endi tajribali olimlar, ular ko'proq o'sha masalani qo'yish yoki yoshlarni yo'naltirish yoki o'sha ularni masalalarga to'g'ri baho berish bilan shug'ullanadi. Shuning uchun matematikada ham yoshlar bo'lish kerak, ham o'rta yoshdagilar, ham katta tajribali olimlar bo'lish kerak. Hammasi, demak, o'ziga yarasha bilimiga, o'zini, demak, o'sha ilmiy maktabiga yarasha muammolarni hal qiladi. Bilim va tajriba birlashadi. Mana shu yerdagi hozir ko'rdik, matematika instituti juda ham chiroyli binoda ekan, sharoitlaringiz, laboratoriyalar juda ham yaxshi hammasi. Aytingchi, oxirgi yillarda mana shu shogirdlaringiz qanaqa yaxshi bir ilmiy tadqiqotlar ustida ish olib borishdi? Endi mana bir narsaga e'tibor berish kerak. Oxirgi 6-7 yilda umuman fanga, xususan matematikaga e'tibor tubdan o'zgardi. Mana shunday vaqtlar bo'ldiki, bizning ismimiz Fanlar akademiyasi tarkibidan chiqarilib, Milliy universitet qoshidagi institut bo'lib qolgan edi. Mana prezidentimiz birinchi bo'lib shu akademiyani tikladi, biz institutimiz shu akademiya tarkibiga qaytdi. Undan tashqari, mana yoshlar fanga kelishi
unca yaxşı bu mikrogenedi. Bana prezidentimiz alimlerle, akademiklerle hususen katta şaraitler ertip verdiler. Alimlerin maaşı değerli üç beraber açtı ahirki yıllarda. Ben matematik ile diyen bulsak, prezidentimiz matematik her yığılışta uygu verirler. Kim bolu sizden katli nazar, siz injiner bolas mı, medik bolas mı, iqtisatçı bolas mı, hatta traktörçü bolas mı, matematik ile yaxşı bilseyiz, o yüzü sahizdeyem, başarılı yakarıyanda kopra yüzüqe erişeceğiz. Çünkü matematik bu içi prezidentimiz birmez iki de kararlar çıktı. Birincisi 2019 yılında kararlar çıktı. Matematik fanını rivojlantirish ta'limini ve aynısı o şey kararı namıda Romanovskiy nomidagi matematik institut faoliyatini tub bilan takomillashtirish degan kararlar bilen bana bizga juda katta sharoitlar berildi. Birinciden shtat masalasida, kadr masalasida. Keyin mana shunday bino qurib berildi. Binoning qurilishi ham bejiz emas, talabalar qarshisida qurildi. Sababi matematika bu yoshlar bilan rivojlanadigan fan. Yoshlar kim bu talabalar? Yani talabalarimiz yaqinroq bo'lish uchun o'zi shunda ham bizni hamma yetakchi olimlarimiz universitetda dars berishardi. Men o'zim ham doim mana universitetda hech qachon aloqa uzmaganman. O'zim bitirganimdan keyin ham mana shu joyda qurildi. Birinchidan, ikkinchidan mana shunda sharoitni ko'rib turibsizlarki, chet elliklar kelsa ham biz xavos qilib ketishadi. Keyin yana bir qarorlar chiqdi prezidentimiz o'sha fan ta'limi bo'yicha. O'shanda bizning institutimiz shu faqat ilm uchun emas, ta'lim matematik ta'lim uchun ham demak mutasaddi deb belgilandiki bizning institutimizda 5 ta viloyatda bo'limlar ochildi. Qoraqalpog'iston uchun Nukusda, Xorazm uchun Urganchda, Samarqand, Buxoro, Namangan viloyatlarida. Va bu bo'limlarimiz bizning bo'linma, bizdan maosh olib ishlaydi, lekin ular o'sha yerdagi yetakchi universitetlar ichida joylashdi. Yana sabab shu matematiklar talabalar bilan aloqada bo'lib tursin. Mana bu birinchidan olimlarning sharoitini yaxshiladi. Lekin o'ylaymanki, undan ham kattaroq uni demak ta'siri bu yoshlarning tarbiyasiga bo'ldi. Chunki yoshlar ko'rardi, men kim bo'lsam nimaga erishaman? Men olim bo'lsam kim bo'laman? Yoki tadbirkor bo'lsam kim bo'laman? Mana hozir olimlarga bu e'tibori ko'rgan yoshlarimiz ilmga, ta'limga anaqasi ancha oshdi. Mana o'zingiz ko'rib turibsizlar. Hatta ota-onalar ham bolam bilimli bo'lsin deb yaxshi maktablarga berish harakat qiladi, repetitor olish harakat qiladi. Ya'ni bu qarorlarni tarbiyaviy ahamiyati juda baland. Mana hozir sir emas, institutimizda juda yoshlar ko'p. Yoshlar kelmay qo'ygan davrlari ham bo'lgan. Mana hozir bizda 52 ta aspirantlarimiz bor. Doktorantlar, tayyor doktorantlar. Doktorantlarimiz bor, stajyorlarimiz bor. Hozir chetdan kelgan olimlar bizga juda katta havas keladi. U shuncha yoshlar yerib bor ekan, nima qolsa, qatdan qolsinlar. Men aytamanki, bizni shu ta'limga, fanga e'tibor bo'lgan uchun ko'paydi. Mana men o'zim chet ellar bilan ko'p aloqa qilaman. Yaqinda mana Ozarbayjonga borib keldim. U yerda yoshlar yo'q, ular aytadi, sizlar shu bilan bizga kelishdi ozarbayjonliklar. Erondan matematika jamiyatining prezidenti keldi. Yevropadan kelishadi. Hammasi yoshlarni ko'rib havas qiladiki, keyin ular dar biz taklif qila boshladi. Biz yoshlarni joy beramiz aspiranturaga, doktoranturaga joy beramiz, yuboringlar deb. Mana biz yoshlarimiz hozir Yevropada, Rossiyada, hatto Avstraliyada ham biz yoshlarimiz hozir. Mana oxirgi yillarda ayniqsa Xitoy biz matematiklarni hamkorlikka juda katta demak e'tibor beryapti. Kuni kecha mana endi bir haftadan sal ochdi. O'sha Xitoy tomonining tashabbusi bilan hali bir makon bir yo'l degan ularni anaqasi bor-ku tashabbusi. Shu bo'yicha matematika sohasida bir makon bir yo'l degan markaz ochildi matematiklar uchun. Va ularni iltimosiga ko'ra biz mana mana shu institutimizda Xitoy Markaziy Osiyo matematiklarini forumini o'tkazdik. Mana shunda maqsad kelib hamkorlik qilish. Ularni mablag'i juda ko'p. Bilasiz, Xitoyda hozir fanga, texnikaga juda katta e'tibor. Shuning uchun ular biz bilan hamkorlik qilishga juda qiziqadi. Mana kelib mana bir 10 dan ko'p akademik professorlar kelib, mana shu yerda o'zini anaqalarini gapirib ketdi, yo'nalishlarini. Maqsad yoshlarni ularga chaqirib, jalb qilish. Ya'ni hozir bizni respublikamiz hamma sohada hozir butun dunyoga ko'zi ko'ringan. Mana siyosat sohasida, ekologiya sohasida prezident tashabbuslari ham o'g'onda, mana turizm bo'yicha. Lekin
fanda ham xuddi shu jarayon ketyapti. O'zbekiston matematiklarga qiziqish butun dunyoda bo'yapti. Mana hozir o'sha kelgan akademiklar ichida Braziliya akademiklari ham bor, Amerika akademiklari bor. Hammasi kelib mana shu yerda qiziqib mana shu yerda tashkil qilamiz deyishdi. Endi bizni laboratoriyamiz har xil yo'nalishda. Diferensial tenglemeler var. Mana mani uzun yönelişim algebra sohası, algebra funksiyonel analiz sohası. Mana şu sohada yönelişlerimizi, şu algebrada, nosatatif algebra degan yönelişi de bizi yaşlarımız juda katta yutuqlarga erişti ki, hazır bizi seminerlerimizde uzak haricdekiler hep katlaşıyordu. Mana hatta bir yutuqlardan biri şu ki, bütün dünyadaki matematik klasifikatörü de bizni ixtiro qilgan, biz shug'ullanayotgan yo'nalish ham o'sha alohida bir bob bo'lib turdi. Mana bu juda katta yutuq. Undan tashqari mana bizni shu analiz bo'yicha yoshlarimiz shu algebrani biologiyaga qo'llab ishlashyaptiki. Mana yaqinda pandemiya bo'lganda, hatto pandemiya bo'yicha COVID pandemiyasi bo'yicha matematik modellar yaratishdi. Undan tashqari bizda sun'iy intellekt bo'yicha laboratoriyamiz bor. Laboratoriyaning nomi medik va biologik informatika laboratoriyasi. Ular nima qiladi? Ular birinchidan mediklarni o'rganadi. O'sha kasallarni tashxis qo'yish bo'yicha sun'iy intellekt yordamida qilishadi. Undan tashqari farmatsevtika bo'yicha mana yangi dori qanaqa qilib yaratiladi? Har xil anaqa molekulalarni bir-biriga qo'shib yangi moddalar olish, to'g'rimi? Uni qo'shib, uni keyin natija berishini oylab, yillab kutish kerak. Abla xuddi o'sha narsani modelini kompyuterda qilishadi. Yillar kerak bo'lgan narsani ular 1-2 haftalab qilishadi. Ya'ni o'sha farmatsevtika sohasi ham mana katta-katta najar olishdi. Mana shularni musohaba etishimiz mumkin. Rahmat, Shakir aka, mazmunli suhbatingiz uchun sog' bo'ling.